Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yangi ochilgan joyimizga yangi stol stullarimizni chiroyli qilib terib qo'ydik. Mana sizlarga ko'rsatib o'tamiz. 6 kishilik 3 million 300 ming so'm. 6 kishilik to'ryoqlikdan 3 million 100 ming so'm. 6 kishilik orqalari chester qilingan 3 million 100 ming so'm. Oyoqlari temirdan hammasini. 6 kishilik seriya variantimiz. Stollari MDF, oyoqlari temirdan 3 million 100 ming so'm. Bu qo'lli fasonimiz, kreslo fasonimiz. 6 kishilik моющий material. Oyoqlari temirdan 3 million 200 ming so'm. Qo'ziqorin degan fasonimiz mana. Oyoqlari temirdan, турецкий oyoqlarga o'xshab chiroyli chiqqan. 3 million 300 ming so'm. Ko'rishinglar mumkin. 3 million 300 ming so'mga mana shu 6 kishilik komplekt beramiz. Bu yerda shohona stullarimiz ham bor mana. Oldida tugmachalari bor. Bu stol stulimizni ham 3 million 300 ming so'm qilib beramiz. 4 kishilik, orqalari atlas qilingan, bordoviy svetda 2 million 400 ming so'm optim narximiz. Xuddi shu stulni ko'kidan qilingan, yashilidan 2 million 400 ming so'm bu ham. Stol stullarimizni ekranga nomerlarda yozib qo'yamiz. Aloqaga chiqsanglar, butun O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor.